Bola hammaga salom. Bola ko'rayotgan bo'lsanglar, Lenovo'ni yangicha dizaynda olib kelishdi. Korobkasi qaranglar, o'zgarish kiritilgan. Mana bittasi qiziq bo'ldi, uni sizlar bilan ko'rmoqchimiz. Короче, ichi qanaqa o'zgarganmi, o'zgarmaganmi? Mana videoni yaqinroq olib kelgan. Hop, qanday videolar olishadi. Buni salafanni takoshilsa zo'r ovoz chiqadi, qaranglar. Ochamizni. Salafani qattiq ekan bolalar. Opa. Bolalar, tako korobkasini ko'rayotgan bo'lsanglar, Mativi, tako glansli video registrator o'zini qilib qo'ygan, qani. Tush, tush, tush. Bu tushuncha qiyin bo'ldi. Opa. Hop. Video registrator o'zini ko'ramiz. Takoy mokri sifat bo'pti. Plastmasi temir emas ekan, plastmasi ekan. Hop, shishasi takoy normalni. Qanaqa mexanizmini ishlashini ko'ramiz. Zo, gap bo'lishi mumkin emas. Hop. Dizayn yoqdi menga. Takoy bu yerda lekin katta o'zgartirish kiritilmagan. Shu rang o'zgardi, keyin takon anaqa nikkel palasalari o'tibdi. Tak, normalni. Hop. Takon anaqa idish qilib bo'lishdi, oldin gukkalarda chiqardi. Hop, endi ichidan nimasi bor ekan? Qani takon bitta soat chiqib qolarmi-da podarkiga. Hop. O'sha takon 12 voltsam kamera i o'sha bakoga qo'yib qo'yadigan tako rezinkasi i 12 voltga ulanadigan akkumulyatorga sima. Katta o'zgartirish kiritilmagan, tak normalni yangicha variantda ketdi. Agar kimga qiziq bo'lsa, avto tuningda bor. Adashmasam, mana bu joyini ham qizil qilishdi. Oldingisi men bilishim bo'yicha qizil emas, tako prozrachniy salafan turardi. Xo'p, qani agar batareykasi bo'lsa, yoqib ko'ramiz. Ancha batareykasi yo'q, uji ishlamayapti. Hop, qani buni aniq ko'ramiz, bitta ishlatib ko'ramiz. Qanaqa ishlayotgan. Hop. Men uzr adashman, 12 volt simimiz ekan bu, anu kameraniki ekan. 12 volt sim man bo'ladi. Qani, bismillah rahmon rahim. 12 voltga tiqamiz. Muzikalar o'zgardi, adashmasam. Qizil bo'lib turibdi, hozir silamiz mana. Mana silishi eshitdinglar. Mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, tak, normalni lekin. Orqa kamera yo'q, mana bu yerda o'sha xirra yarki qilinadi. Tako zuklari ham o'zgargan, bilyapman. Qara shunday gapdi. Ja chotki obzor qilib bera olmayman. Nisan bo'ladi. Oldingisi ancha kattali farqi yo'q. Mana olib berishini ko'ringlar bitta yaxshi. Lekin tirno zo'r. Gapirish mumkin emas. Kimga qiziq bo'lsa, avtotuningga kelib, chiroyli qilib mashinaga qo'yamiz. Hammaga tushadi.